Zo'r bolada, kelishgan, mehribon, gap so'zlari joyida, topish tutishi yaxshi. Faqat shu og'iz sasishini hisobga olmasa. Mayli. Oshqozondandir, tuzalib qolar. Ketdim, aylanamizmi? Ketdi. Qo'lda atir gul, ko'zda mehr, u meni hech aldamaydi. Mehriniso, ne men gapirayotganda qaramaysan? Qarayman, siz sezmay qolasiz. Bo'pti, mana shu turib tur, suvga chiqib kelaman. Ha. Bilmaydi, bilmaydi. Yonida bo'lib sog'inaman. To'xtang, piyoz, qochmang. Ulug' aka, o'zingiz keling, qo'rqitmang. Kimdir bormi? Yordam beringlar. Hech kim yo'q. Ulug' aka. Mehri, baqiraverma. Ulug' aka, gapirmang. Nimaga? Kuchingizni yo'qotasiz. Kuchingizni. Gap ichimdagi gaplarsan ketmasam bo'lmaydi. Gapirishingiz shart emas. Ko'zlaringizdan sezib olaman. Eshitgin mani. Jim turing, скорый chaqiryapman. Alo, скорый. Beshyog'ochga tez yetib kelinglar, yigitim mashina urib ketdi. Tinchlikmi singlim? Mashinangiz bormi? Yo'q, qo'shib kelaman. Qachon жвачка ngiz bormi? Жвачка nimaga? Bormi yo'qmi? Yo'q. Boring unda. Nima olib keling, жвачка mashinami? Kelasizmi ham? Bo'ldi, menga chiqibdi. Mehriniso, Wow. Mehriniso. Menga qara, Gapiring. ko'zlarimga qara. Xo'p, faqat ko'p qarab tura olmayman. Bilasanmi, sen dunyodagi eng chiroyli qizsan. Rahmat. Qo'lingni ol, yuzingni ko'ray.